Assalomu alaykum, assalomu alaykum do'stlar. Mana bugun 23 fevral, Andijon Paxtobod mol bozoriga yetib keldim. Bu yerdan men sizlarga aynan siz so'ragan, aynan siz so'ragan mol qo'ylarning narxlarini videoga olib, e'tiboringizga havola etaman. Bundan oldin men sizlardan bitta iltimos, albatta kanalga obuna bo'lib, bitta klass bosishni so'ragan holda videoyimizni boshlaymiz. Do'stlar, men yangi loyiha boshlamoqchiman. Bu loyihaning nomi iqtidorlilar deb nomlanadi. Agarda meni qo'llab-quvvatlab, fikrimga qo'shilsanglar, bu loyihani boshlayman. Bu loyihada asosan sizda qandaydir ixtiro bo'ladigan bo'lsa yoki do'stingizda, tanishingizda shunday ixtiro, g'ayrioddiy narsa bo'ladigan bo'lsa yoki qandaydir talant bo'ladigan bo'lsa, do'stingizni, tanishingizni, o'zingizni, farzandingizni shunaqa iqtidor bo'ladigan bo'lsa, buni menga Telegram orqali videoga olib tashab qo'ysanglar, men buni shu loyiha davomida internet tarmoqlariga, YouTube tarmog'iga joylashtiraman va xalqimizga taqdim etaman. Agar sizlarga ma'qul keladigan bo'lsa, albatta Telegramdan menga aloqaga chiqib, videoga olib yuborishingizni so'rab qolaman. Nomer ekranda chiqib turadi. Shu nomer orqali Telegramdan aloqaga chiqishingiz mumkin. Qani bo'lmasdan videoni boshlaymiz. Assalomu alaykum do'stlar, mana Paxtobod mol bozoridan mana novvatcha so'raganlar uchun 4.5 4 millionli novvatchalar aka. Bu qorasi necha ular aka? Bu 4 kami. 4 kami bor a? Bunisi 4.5 kami bor. Bunisi 4.5 kami bor ekan. Bunisi nimani? Kelasi ham novvatchalar, yemlayman deganlarga mana masa qaytdi ekan. Mana yemlayman deb novvatcha so'raganlar bo'lsa mana birinchidagini qancha deydi aka? 5300 kami bor a? Bular ham sekin-sekin ko'tarilib-ko'tarilib boraveradi. Ana anaqangi novvat so'raganlar bo'lsa mana 13 million kami bor deysiz aka? 13 million kami bor aka? Bozor hali savdo qilmabdi. Yaxshi. Harovdan olaman mana. Zo'r. Ana katta novvat so'raganlar bo'lsa, bo'g'a so'raganlar bo'lsa mana aka qancha deyapsiz? Akajon, qancha deyapsiz? Beryapsiz demayapti. 11.5 million beryaptika. Demayapti mana. Yaxshi ekan. Temiz ancha polishka. Novos ekan. Go'shka ham bo'lar ekan o'zi. Kep qopdi. Paroda ekan. Yaxshi. Mana novosimiz mana 16 million deyapti-ku. Endi bozor so'radimi, so'ramadimi-ku? Endi keldilar. Endi kelishib hali bozor so'ramayapti. Yaxshi. Yaxshi yemlab baqilgan ekan. Zo'r. Mana novo so'ragan akalarimiz bo'lsa, mana narxini qancha deyapsiz aka? 10 million deyapti. 10 million deyapsizlar-a? Bozor so'radimi, so'ramadimi? Qanchaga bermayapsizlar? 9 millionga? 9 millionga berilmayapti-ku. Yaxshi. Yemlab baqilgan ekan. Sifatlari zo'r. Mana qisir, nimani so'raganlar uchun aka, nechta tuqqan bu? Bilmaysizlar? Narxini qancha deyapsiz buni? 15 deyapti. Juppa bu? Ya, 7.4, 13 million deyapti. Mana 15 deyapti ekan mana. Bozor so'radim, so'ramadim aka. Qancha so'radi ukalasiga? 93 kirishdi. Ikkalasini 93? Ikkalasini 90 chiqibdi mana. Bunisini qancha tuqqan ham bilmaysizlar? Ikkitadan tuqqan. Ikkalasi ham ikkitadan tuqqan. Hozir suti yo'q-da buni. Hozir suti yo'q. Qisir ekan. Ikkalasi ham qisir. Yaxshi mana. Mana bo'g'oz nega so'raganlar uchun mana endi 6-chi oyga o'tyapti aka. 6-chi oydan o'tyapti-ku. Suti bormi hozir? 4 litr suti bor-a kuniga. Kuniga 4 litr suti bor ekan. Narxini qancha deyapsiz aka? Narxini. Chimanim.
Bozor qancha qildi aka? 8. Chimani? 8 dan berish. 69 so'rabdimi bozor? Bozor 69 so'rabdi mana. 9 million. Naq aytilyapti aka. Yaxshi. Sifati yaxshi ekan. Baxsar deydigan. Egagi? 1600 a qo'chqara bu. Qo'chqara aka. Bularchi, hammasi bir xilmi? Qo'chqara. Hammasi qancha? Ular menga 16 dan, bu yerda 12 yarim. Bu 16 keyin yarim 12. Bularchi? 2 milliondan 17 gacha aka bu yer. 2 milliondan 17 gacha. Narginasi 17 dan? Ha. 2 milliondan 17 gacha. Yaxshi mana. Qo'ylarimiz yaxshi. Ana ena bola sigir so'raganlar uchun bolasi novos ekan. Bolasi ham ancha katta bo'lib qopti. Qancha suti bor aka buni? Yo'q, bo'g'oz. Bo'g'oz ha, necha oylik bo'g'oz? 6 oy boribdi. 6 oyga borib qopti mana bo'g'oz aka. Nechta tuqqan aka? 2 ta tuqqan. Mana 3-uchisi bo'larmi tuqsa? 3-uchisi bo'lar ekan mana. Qancha narxi deyapsiz aka? 20 million deyapman. 20 million deyapsiz. Bozor so'radimi? Bozor qancha narx aytdi aka? Bozor narx qancha aytdi? Chimani? 13.5 million 14 so'rayapti. 13.5 million 14 so'rayapti aka. Bo'lmadi, mana shunga berilmayapti aka. 20 million kami bormi o'zi? Kami bor. Yaxshi, do'st. Ena bola. Sigir so'raganlar bo'lsa mana suti nechta litr aka? Suti nechta litr? Aniq bilmayman, bo'shuvdi. Savolga tushib qoldi. Aniqni bilmaysiz-a? 4-5 litr bo'lsa kerak? 4-5 litr bo'lsa kerak? 4-5 litr bo'lsa kerak mana. Bolasi novosdan aka? Bolasi xunajinmi? Bolasi xunajin ekan. Bolasi xunajin. Nechta tuqqan aka? Ikkinchisimi bu? Bu ikkinchisi. Ana ikkinchisiga qancha narx aytyapsiz aka? 10 million. Bozor narx aytdimi? Biroq so'radim. Qancha so'radi aka? Har xil so'rashyapti. Bo'ldi mana. 10 million kami bor. Mana ena bola sigir so'raganlar uchun. Bolasi xunajimi, novosmi? Novos ekan-a? Bolasi novos ekan. Qancha suti bor tog'a? 4 litr suti bor-a? 4 litr suti bor ekan. Nechinchi tug'ishi? 1-chi tug'ishi. Bo'g'oz emas-a bu hali? Bo'g'oz. Necha oylik bo'g'oz? 3 oyga borib qoldi. 3 oyga borib qoldi bo'g'oz ekan. Qancha narx aytyapsiz endi? 8. Bozor narx aytdi, so'radim bo'ldi. Qancha so'radi bo'zor? 6 million 700, 6 million 800 so'rayapti ekan. Uningcha qo'shilsa beraverasiz-da. 8 million kami. Qo'shilsa berilar ekan mana. Bu novosmi, xunajinmi? Xunajin. Bu buni enasi bu. Enasi. Qancha suti bor aka buni? 6 litr suti bor. Bo'g'oz emasmi? Necha oylik bu? 3 oylik bo'g'oz. Nechta tuqqan? 3ta tuqqan. Qancha narx aytyapsiz aka bunga? Ena bolaga. 13 deyapmiz. 13 million ha? Bozor so'radimi? Qancha so'radi aka? 11 million. 11 million so'radi. 11 million ustida berib yuborasiz. A buni ustichi? Aytib qolamiz. 12 deyapman kam. 12 million kam bor deyapsa, buni qancha suti bor? 5ta suti bor. 5ta suti bor, ha? Bolasi xunajin. Bolasi novos? Bolasi novos ekan. 12 million kam bor ekan. Nechinchi tug'ishi buni? Ikkinchisi. Buni ham ikkinchisi. Ikkinchi tug'ishi ekan. 12 million. Bozor so'radim, so'ramadimmi? Hozirda bu 12 million kami bor ekan. Bu novos ekan bolasi. Bo'g'oz emasmi? Bo'g'oz emas. Bo'ldi. 600 mingga olindimi bu ish? 600 mingga olindi. Bo'g'ozmidi, bo'g'oz emasmi? Bo'g'oz. Bo'g'ozda 600 mingga olinibdi, ha? Barakasini bersa. Bu qancha? 1.5. Sotasizmi, oldingizmi? Sotasiz. Sotasizlar 1.5 millionga sotasizlar. Bolasi qo'chqanimi buni? Solimi? Bolasi sog'. Yaqinda tug'ilibdi. Yaxshi. Bolasi novos ekan. Enasi mana. Qancha suti bor ekan? 15. 15 ta suti bor. 15 ta suti bor ekan.
Nechta tuqqan aka? 3-chi. 3-chi-sa? Bo'g'ozmi, bo'g'ozmasmi? Qana chiqqan. Hali bo'g'oz bo'g'ozmasligi bilinmaydi ekan mana. Qancha narxi deyapsiz aka? 10 million kami bor. 10 million kami bor? Bozor so'radimi, so'ramadimi? 6 million so'radi. Bozor 6 million so'radi mana. 6 million ustida ketadi. Sifatlari yaxshi. Mana 8-9 millionli novo so'raganlar bo'lsa, mana chiroyli, sifati zo'r, baqaman desangiz mana havasga baqadigan novo saga. Aka qancha deyapsiz? 9 kami bor. 9 kami bor. Bozor so'ramadi hali? Yo'q, hozir keldi. Hozir keldingiz-a? 9 million kami bor ekan mana. Sifatiga gap yo'q mana. Oqtim shu. Oqtim shu. Dormaz mana. 7 joyida, 7-chi joyida. Qarovdan olagani? Qarovdan olgan mana. Baqaman deganlar bo'lsa mana bemalol olib ketishlar mumkin ekan mana. Mana bolasi. Qaysi manomi? Mana qorasi, mana bolasi ekan manoni. Qancha suti bor aka? 12 litr suti bor ekan mana. 12 litr suti bor. Nechta tuqqan aka? Nechta 3ta tuqqan? Bozor qancha narx aytdi aka, qanchaga bermadingiz? 10ga 11 ga bermadingiz-a? A, bunisi ham sizga qaraydimi? Bunisi narx qancha? 14 million. 14 million-a? Buning qancha suti bor? 13 litr. 13 litr suti bor. Mana yaxshi. Buni bolasi qaysi? Buni bolasi mana, bu novvos munozimmi? Novvos. Novvos ekan-a? Bolasi novvos mana. Yaxshi. Bozor so'radim, so'ramadim aka bu qora? 11 qilyapti. 11 qilyapti? 11 qilyapti ekan mana. Qasa novvos. Enasi mana. 8 da turishdi bor ekan. Bozor qancha narx so'radi aka? Bozor endi kirdik. Endi kirdik. O'zingizlar qancha deyapsizlar? 12.5 so'rayapsizlar. Nechta tuqqan aka? 3-chi. 3-chisi? Yaxshi. Yelinlari ham yaxshi ekan. Yaxshilar baqilsa 10 litrdan ham oshib berar ekan. Yelinlari dadil mana. Bo'g'oz qo'y so'raganlarchi mana. Qani necha oylik bo'lib qoldi aka? Martda oxiriga to'ldi. Ikkalasi ham? Bunisi qancha narxi? 2 milliondan narxi. 2 milliondan narx aytyapsizlar. Martga borib tug'adi. Martda oxirlariga tug'ar ekan mana. Narxlari 2 million. Yaxshi. Bo'g'oz qo'ylar. 62 bo'pti. 62. Mana bolalarim ikkalasi, egizak. Egizaga bular. Qo'chqarim bular? 4 ming. Boshqalarga 4.5 ming. Otolmayapti, sakka qo'y bu. Nima aytib qo'ydingiz, so'rab qo'ying. Ortiq pulini aytyapti, egallar. Aka qo'chqarim, qo'chqar emasmi bular? Sog'lig'i. Qancha narx aytyapsiz ularga? 4 million. 4 million? Bulargachi? Bunga 2.5 million. 2.5 million. Bolasi bumi? Bolasi nasi. Bolasi mana. Qo'chqarmi? Bolasi sog'. Bolasi sog'i. Bu qora qo'yimizchi. Qora qo'y? Nima? Bo'g'oz. Bo'g'oz. Qancha narx aytasiz? Bunga 1.5. 1.5 million. Bunisichi? Bunisi ham 1.5. Bunisi ham 1.5 million. Bo'g'ozmi, bo'g'ozmi? Bu ham bo'g'oz, a? Bo'ldimi? Yaxshi. Aka qancha yopdi? 57 bo'pti mana. Bo'g'oz edi-da buni? Bo'g'oz ekan. Narx qancha ekan? Qancha? Mana. 800 ming deyapti. 800 ming? Kami bor-a? Bo'g'oz ekan mana. Hozir buni enalari mana olamanmi? Mana enalari? Egizak. Egizak bu. Mana bolasimi? Mana mana. Moy 3 olsa? Qancha buni narxi ekan? Qancha deyapsiz ukam buni? 4 million yana bola. Bunisichi? 2 million. Bunisi 2 million. Bo'g'ozmi bu? Bolasi. Bolasi bormi? Ha, bolasi bor ekan mana. 2 million kami bor ekan. Qancha bo'pti? Aka qancha bo'ldi? 4 million. 4 million bo'pti.
Vay malades. Qancha bo'pti aka? 50 yapti. 5 million 50 bo'pti mana. 5 million 50. Qam ular? Ikkita. Ikkalasi egizak ekan. Egizak ekan. 2.5 million narx aytyapsizmi? 2.5 million narx aytayotgan ukamiz. Mana. Bittasi solib, bittasi qo'chqar. Bittasi solib, bittasi qo'chqar ekan. Solig'i? Yana bo'lar. Qancha narx aytyapsiz? 2 million. Qancha narx aytyapsiz bunga? 2 million kami bor-a? Yana bo'lar ekan, 2 milloncha kami bor ekan. Yaxshi. Mana qo'ch katta qo'chqar so'raganlar bo'lsa, mana jupini 5.5 deyapti ekan. Bozor narx aytmaga? Qancha so'radi bozor? 4200. 4200 so'radi bozor. Berilmayapti mana. 5.5 ga sotilar ekan. Kami bor ekan mana. Yana keldingmi? Ha, birinchi dagi qancha ekan? Ha? Birinchi dagi? 17 degan ekan. 1 million 700 a? Bularchi? Hammasi aka. Hammasi 1 million 700 dami? Voy malad. Zo'r. Bir xil ekan o'zi. Hammas dumbali mana 1 million 700 dan ekan. Zo'r. 1 million 150 ming bo'pti. Nov olsa? Ha. Asnovasi mana 4 million 150 ming. Toza olinibdi mana. 1 million 100 ming bo'pti mana mashq qo'yib qo'yamiz. 1 million 100 ming. Chipi 15 million bo'pti. Chipi 15 million. Yaxshi. Bor ekan. 7.5 milliondan ekanda. 2 million 800 bo'pti mana mashq. Unajimi? Novo degan 2 million 800 ming mashq novo. Bozorda 13 million deyotgan mana 10.5 ga mana sotilibdi mana. Yo'q, yo'q, bu qarabi. 10.5 million. 7.5. To'g'ri mana 7.5 million. Qancha dedi? 7 million 800. 4.5. Novo degan? 4.5 million bo'ldi. Qancha bo'pti aka? 8 million. 8 million bo'ldi. Aka qancha bo'pti? 700. 7 million 300 o'tmasdi jipi. 27.5. 27.5. Novosmi aka? 27.5 bo'ldi. 81. Yana bola ekan. 81 bo'ldi. Zo'roqdi. 61 bo'ldi mana. 61. Zo'roq. Navosimiz mana 6 million bo'ldi. 6 million. Yaxshi. Qancha bo'ldi aka? 10 million 250. Navosmi bola? 10 million 250. 10 million 250 bo'ldi. Navos ekan mana 10 million 250. Qancha dedi? 19 300. Uchalasimi? Uchalasi 19 million 300 ming. Hammasi Novosga kelgan. Hammasi Novosga kelgan. Hammasi Novosga kelgan. 19 million 350 ming. Qancha bo'pti aka? Ha? 6.5 bo'pti mana. Zo'r bo'pti. 6.5 million. Qancha bo'pti? 28 bo'pti mana. Aka qancha oldi? 41.5. 41.5. 1 million bo'pti mana shu qo'shqarimiz. 63. 6 million 300 bo'pti mana. Yaxshi. 41 bo'pti mana mana shu. 1 million 200 bo'pti mana mana shu. 1 million 200. Yaxshi. 37.5 bo'pti mana. 800. Qancha bo'pti? 8 oldi ikkovi. Ikkovi 8 million bo'ldi. Novosmi bo'ladi? Ha, novos. Kerak ham novos mana 8 million. Qancha oldi aka? 56.5 deb. 56.5. Yaxshi. 7 million. Yana bolami? Yana bolasi mana 7 million. Zo'r otsilar aka. Qamalarda. 11. 1 million 100 bo'lsa mana mashq qo'chqarimiz. 4 million bo'ldimi aka? 4 million bo'lsa mana mashq. Novos ekan. Qancha bo'pti aka? 6.5. Qancha bo'pti aka? 6.5 bo'pti. Ikkalasi ham 6.5. Yaxshi, zo'r. Aka qancha bo'pti? 5.5 million bo'pti mashina ovozi. Ma'qul, mayli. 5.5 million. Voy, qolag'on. Aka qancha bo'pti? Biroqa 22 bo'ldi. Variantmi?
Variant oldu. Qancha o'tdi 58 yarim? 58 yarim zo'r o'tmas sigirimiz mana. 5 million. 5 million 850. 7 milliondan o'tmas sigirimiz. Ya qancha o'tdi? Juma. 25. 55 o'tdi. 5 million 500 o'tdi mana. 28 o'tmas sigirimiz. Zo'r o'tdi. 57 yarim o'tmas sigirimiz mana. Aka qancha o'tdi? Aka 6 million 200. 6 million 200.